Eski ayyomlar bilan. Tilla bo'lsin, o'zimiz o'zingiz. Hayda yo'q, hayitga. Okey. Kam kiltka ayyom. Sanga el tushsa kerak endi ku. Tushmasa размер i bor. Kecha ukam nimaga? Kiltka ayyomlar edi. Hayda ham hayit. Tamku kiltka ayyomlar bilan. Hayda ham hayitga. Uka? Oz bo'lsa-da hayitga hayda yo'q. Uka? Ustoz, Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Tushmasa размер i bor. Uka? Hormat. Rahmat. Uka, kiltka ayyomlar bilan. Rahmat. Mana shuni hadya, uka. Kiyib. Yaxshi toshdan joy qo'yib qo'ysam, kiltka hayitlari bilan. Hayitga, uka, hadya. Yaxshilik et. Uka, kiltka ayyomlari bilan. Hadya sanga. Kiltka ayyomlar bilan O'zimizni ham. Oz bo'lsa-da hadyamiz bor. Yaxshiliklarga keyin. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Turk mijozimiz, Qurbon hayitlari muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Hadya zalimizdan. Rahmat. Rahmat. Va kiltka ayyomlar bilan Huzayni ham bir hadyamiz bor edi zalimiz nomidan. Yaxshiliklarga kiyib yuring. Kom kiltka ayyomlari bilan. Hayitga hadya. Kiltka ayyomlar bilan. Hayitga zalimizdan hadya. Kiyib ko'rasiz, tushmasa размер i bor. Kiltka ayyomlari bilan. Rahmat aka, o'zingiz. Komimiz bugun dushanba deb chiqibdi zalga. Hayitga hadya. Yangi formulada boshlansa zalni. Xohlasa, Kiltka ayyomlar bilan. Zalimiz nomidan hadya. Assalomu alaykum, ustoz. Kiltka ayyomlar bilan, uka. O'zingizga ham rahmat. Uka, hayitga hadya. Ustozdan sovg'a olish bu ajoyib bu. Albatta. Bitta krossovka ham beruvdilar yaqinda. Boringizga shukur, ustoz, katta rahmat. Yaxshiliklarga keyin. Inshaalloh. Salomat bo'ling. Kiltka ayyomlar. Va alaykum assalom. Hayitga hadya. Kiltka hayitlari bilan hayitga hadya, uka. Assalomu alaykum. Kiltka ayyomlar bilan, uka. Mana shu hadya zalimiz nomidan yaxshiliklarga keyin, uka. Uka. Kiltka hayitlar bilan hadya, uka. Hayitga kiyasiz. Kiltka ayyomlar bilan. Rahmat, o'zingiz ham, aka. Hadya. Yaxshilikka keyin. Kelinglar, tavsiya qilamiz. Va alaykum assalom. Kiltka ayyomlar bilan, uka. Hadya zaldan. Yaxshilikka keyin. Va alaykum assalom. Kiltka hayitlar bilan, uka. Hadya. Ayyomlar bilan. Hadya, uka. Rahmat. Va alaykum assalom. Kiltka ayyomlar. Kombash hadyasi. Alloh rozi bo'lsin. Ayyomlar bilan boshqa hadya. Bir ikki set tushsa kerak, ancha o'zib qoldingiz-ku. Ko'p kiltka ayyomlar. Boshqa hadya. Kecha tushib qolar, ancha ozding-ku. Bu bola kelganda vash pastda edi. Bo'yi mandan ham o'sib ketibdi-ku, uka. Bir yil bo'ldimi? Bo'yi нормально o'sibdi, kom. Hayitga hadya. Kom. Yaxshi yiliga keyin. Kom. Va alaykum assalom. Kiltka ayyomlari bilan. Mana shu hayitga hadya. Kiyasan, yaxshiliklarga.